Hurmatli hamyurtlar, ajoyib yangilik. Siz uchun arzon narxlarda Krasnodar, Moskva va Novosibirskdan Toshkentga avtobus, shuningdek mikroavtobuslar qatnovi yo'lga qo'yildi. Batafsil ma'lumot uchun ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Mavzuni umuman kutilmagan xabar ila boshlaymiz. Diqqatliroq bo'ling. Polshaning Reich Pospolita agentligini ma'lum qilishiga ko'ra, 30-noyabr kuni Polsha bosh vaziri Mateusz Morawiecki nafaqat Ukraina, balki Ukraina urushiga befarq bo'lmagan dunyo mamlakatlarini o'ylantirib qo'yadigan qarorga imzo chekkan. Uning qaroriga ko'ra, ukrainalik Polsha hududida istiqomat qilayotgan va vaqtincha ko'chirib keltirilgan qochqinlar sanaga e'tibor bering. 2023-yilning mart oyidan boshlab Polsha hukumati hozir ta'minlab qo'ygan boshpanalar uchun 100% pulni o'zi to'lashni boshlaydi. Polsha bosh vaziri Mateusz Morawieckini bu qaroridan so'ng shuni xulosa qilish mumkinki, Ukraina urushi hali 2023-yilning mart oyida ham davom etayotgan bo'ladi. Yo'q, deydigan muxlislarimizga Polsha bosh vazirining qarorini izoh sifatida aytishimiz mumkin. Sababi Morawiecki yangi yilni mart oyidan boshlab ukrainalik qochqinlar boshpana uchun 100% o'zlari pul to'laydi deya qaror chiqargan. Endi mavzuni asosiy qismi Ukrainani Yevropa mamlakatlari o'rtasida teng taqsimlab berilishi bilan bog'liq. Ilgari aytilgan, ammo to'liq tasdiqlanmagan xabarni Zelenskiyning qarori bilan tasdiqlangan variant haqidagi xabarga e'tibor qaratamiz. Gap shundaki, urushsevar Vladimirlarni kenjasi Zelenskiy 29-noyabr kuni Xalqaro ko'rgazmalar byurosi bosh assambleyasini sammitiga video murojaatida Yevropani o'ta xursand qiladigan bayonot bergan. Uni to'lqinlanib aytishiga ko'ra, Ukrainani ayni damda vayronaga aylangan infratuzilmalarni qayta tiklab, davlatga o'xshaydigan holga keltirish uchun Zelenskiyni qo'liga naqd pulda 1 trillion dollar kerak bo'ladi. Biroq bu pulni unga hozir hech kim bermaydi. Bu ma'lum. Shu boisdan Zelenskiy Ukrainani qayta qurishni butun Yevropa zimmasiga yuklaydi va Ukraina urush tugashi bilan, agar davlat sifatida Ukraina saqlanib qolsa albatta, u butun Yevropa ittifoqiga a'zo davlatlar o'rtasida teng taqsimlab beriladi va ular Ukrainani o'z bilganicha o'zlari ishlab chiqqan loyihalarga ko'ra qayta qurib, keyin Kiyevga topshiradi. Bu Zelenskiyni 29-noyabr kuni Xalqaro ko'rgazmalar byurosi bosh assambleyasini sammitiga video murojaatida to'lqinlanib aytgan gaplari edi. Rossiyaning sobiq prezidenti Dmitriy Medvedevni Zelenskiyni Ukrainani bo'lib berish bo'yicha qaroriga izoh berishiga ko'ra, bu qaror Zelenskiyni shu kunga qadar qabul qilgan aqlsizlarcha qarorlari ichida eng oldingi o'rinda turadi. Medvedevni taxminiga ko'ra, Ukraina Yevropa o'rtasida qismlarga ajralgandan keyin qaytadan yana Ukrainaga hech qachon qaytarilmaydi. Sababi esa kundagi ravshan, Yevropa ittifoqiga a'zo davlatlar Ukrainani qayta qurib beraman deb olgan shahar yoki viloyatiga birinchi navbatda xavfsizlikni ta'minlash uchun armiya kiritadi. Ikkinchi navbatda esa u yerga o'zini ikkinchi navli fuqarolarini ko'chiradi. Bu fuqarolar Medvedevni aytishiga ko'ra Yevropani chekka qismida ilgaridan markazdan uzoqroq tutish uchun ko'chirilgan aholi qatlami bo'ladi. Keyin esa Ukrainaning ichki qismi hozirgiday turli chet elliklarga to'lib ketadi va bir muddat qayta qurilib, rivojlanish yo'liga tinch o'tgan Ukraina bilan Rossiya o'rtasida oradan ko'p o'tmay yana aynan shu yevropaliklar sabab yangi mojaro kelib chiqadi. Bu safargi mojaro esa Rossiyani hozir qo'llamay turgan vayronkor qurollarini qo'llashi, shuningdek bu zamin o'lik zonaga aylantirilishi bilan yakun topadi. Qolaversa, Medvedevni o'zini Telegram kanalida yozishiga ko'ra, Ukraina urushi qancha uzoq vaqt davom etsa, NATOni umri shuncha tez qisqaradi. Medvedevni xulosasiga ko'ra, NATO bu haqiqiy oliy ma'lumotli ziyoli jinoyatchilar tomonidan tashkil etilgan xalqaro jinoiy tashkilot sanaladi va u shu Ukraina urushi bahonasida tarqatib yuborilishi shart. Mavzu so'ngida esa Fransiyaning
Oq uyga ilk bor e'tiroz bildirgani to'g'risidagi xabarga yuzlanamiz. Wall Street Journal muxbirlari Noemi Bisser va Andrew Restuccian xabar qilishiga ko'ra 30-noyabr kuni o'z yurtidagi namoyishlardan charchab ketgan Emmanuel Macron ilk bor Yevropadagi energetik inqirozga aslini olganda Amerika Qo'shma Shtatlari aybdor va u bu ishni ataylab Yevropani zaiflashtirish uchun uyushtirdi degan. Nihoyat Versailles tilga kirdi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.